Men Ahmadaliyev va Iroda, xo'jayinim Ahmadaliyev Nodir, o'g'lim Jafarov Azizbek, 2022-yil 9-mayda tug'ilgan o'g'lim. O'g'limga O'zbekiston davlatida, o'zimizning yurtimizda jigar sirrozi deb tashxis qo'yildi. O'g'lim jigar sirroz kasalligi bilan kasallandi. Keyin biz bu operatsiyani Hindiston davlatida amalga oshirish kerak ekan, men ona fondiga murojaat qildim. Ona fondi orqali bu yerga bizni 11 yanvarda 2023-yilda Hindiston davlatiga olib keldi. O'g'limda tekshiruvlar natijasida haqiqatan ham jigar sirrozi bilan kasallanganligi aniqlandi. Artemis klinikasida o'g'limga shu tashxis qo'yilib, o'g'limda jigar operatsiyasi amalga oshirishga ruxsat berildi. Keyin o'g'limga men jigarim tekshiruvlar natijasida o'g'lim jigarim kattaligi tufayli o'g'limga to'g'ri kelmadi. O'zimiz yurtimizdan kelgan bemorlar bilan kelishilgan holda ota va qiz kelgandi. Ularda qizi men o'g'limga jigar berildi. Men uning dadasiga jigarimni berib o'zimiz kelishilgan holda Artemis klinikasida jigar operatsiyasi amalga oshirildi. Bu operatsiyani doktor Bora amalga oshirildi komandasi bilan. Doktor juda ham qo'li yengil, shirin so'z hamda bemorlarga juda chuqur yaxshi muomalada bo'lar ekan. Men bu doktorga juda chuqur minnatdorchiligimni bildiraman oilamiz nomidan. O'g'limga bu doktor Bora ikkinchi marta hayot bag'ishladi. Bu doktorga men juda chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Umrlaridan baraka topsin. Artemis klinikasi ham juda ham xodimlari ham juda ham yaxshi ekan. Artemis klinikasiga ham alohida rahmat. Hamda bizga tarjimonlik qilgan Ahmad hamda Vijay tarjimonlarga ularga ham chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Ular ham bizga yaxshi munosabatda bo'lishdi. Doktorlar bilan bizga gaplarimizni yaxshi yetkazib berdi. Vijay va Ahmad ham juda ham yaxshi tarjimonlar ekan. Men ham o'zimni ham ularga chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Shu jumladan yana bir ta'kidlab o'taman. Ona fondiga ham juda chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Hammalaringga rahmat. Artemis klinikasi juda ham zo'r. Hamda biz mana bugun 2023-yil 11 yanvarda kelgan edik. Endi mana hozir 6 may kuni O'zbekiston davlatiga qaytib ketyapmiz. Artemis klinikasiga juda katta chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Biz yaxshi bo'ldik.